Hammani bir dardi bor. Ishida, oilasida, sog'ligida siqilmaslik kerak. Shifokorga borishimiz kerak, sababini qilishimiz kerak. Alloh agar bizni o'limimizni shu kasallik bilan bitib qo'ygan bo'lsa, shu kasallik bizni olib ketadi. Bitmagan bo'lsa olib ketmaydi, lekin biz baribir umid qilib harakatimizni qilaveramiz. Haddimizdan oshmaymiz ama. İshimiz bugun o'xshamasa ertaga o'xshaydi, ertaga o'xshamasa indin o'xshaydi. Umuman o'xshamasa ham hech narsa qilmaydi. Ya'ni-da, umuman o'xshamasa nima bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Hamma bir xil bo'lishi kerak degan qonun yo'q, hammani ishi birdan o'xshashi kerak degan narsa yo'qki. Men nima dardim bo'lsa, hammani shunaqa dardi bo'lsin. Men ko'r bo'lsam, hamma ko'r bo'lsin. Men baxtsiz bo'lsam, butun dunyo baxtsiz bo'lsin. Nima dardim bo'lsa, hamma shu dard bilan dardlansin deya olmaymiz-ku. To'g'rimi? Bu bizga to'g'ri kelmaydi. Biz insonlik bunday qila olmaymiz. Bunday deya olmaymiz. Agar unday deyotgan bo'lsak, bir kasal bor ichimizda. Bir maraz bor ichimizda. Alloh oqibatimizni xayrli qilsin.